Assalomu alaykum, qadrli yurtimiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana keyingi заказ larimiz bilan tayyor bo'ldi. Bu yerimizda mana beshta eshik, olti rom qilib berganmiz. Ko'rishlari mumkin, hammasini xudo xohlasa chiroyli chiqqan. Без промывалик, har xil o'ziga yarasha qilib qilib berdik, размер lariga yarasha. Bularimiz размер lari, xo'sh, 1,10ga bu 2,30 olgan bo'ladi размер i. Xo'sh, 1,5ga 2,10lik eshiklar bo'lgan. Bu romlarimiz 1,20ga bo'yi 1,45lik bo'lgan. Mana xudo xohlasa, mana замок lari ham o'ta ideal darajada, замок yaxshi sifatli, xudo xohlasa, замок lar bo'lgan. Hammamiz eshiklarimiz xudo xohlasa мокрый rangda bo'lgan. Mana ikki qanotli romlarimiz, bu ham mana ikki qanotli eshigimiz. Mana bir qanotli eshigimiz mana xudo xohlasa. Kimga shunaqa kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqa olasizlar. Nomerimiz 97lik 224 22 55. O'zbekiston bo'lib yetkazib beramiz, vodiy bo'lib olib borib o'rnatib beramiz. Hammalarga rahmat, ishlarga omad.